astma, bronxial astma edi. Qancha vaqt bo'ldi ichganingizga? Shu 3 oy bo'lib qoladi endi. O, yaxshi. Hali ham ichyapsizmi? Ha, ichyapman, hali ham ozgina qolgan. Ozgina qolgan. Aha, 3 oydan beri ichib. Qanaqa o'zgarishlar bor sizda? Men ancha yaxshiman hozir. Kirishlar davlingim ham bordi, hozir umuman kirishlar davlingimda asar yo'q. Boshim og'rimay qo'ygan. Boshim og'riyapti. Aha. Hozir ancha yaxshiman, astmalarim ham nafasim qismay qolgan. Ko'p chang yelyapti. Chang kislorod olardim, hozir umuman kislorod olmayman. O, yaxshi, juda ham yaxshi. O'shanga bir yil to'xtatmayman deyapman. Ha, to'xtatmasdan iching. Xudo xolasa polnisi tuzalib ketasiz. Oxirigacha ichish kerak. U bir oy ichib, ikki oy ichib tashlab qo'ygan bo'lmaydi. Bir boshladingizmi? Oxirigacha ichishingiz kerak. Keyin